15 may kuni taxminan soat 20:00 da kimyogarlar qo'rg'oni va Samarqand tumani Yuqori Turkman mahallasi yo'nalish bo'ylab harakatlanib kelayotgan Matiz avtomashinasida yong'in sodir bo'lgan. Yong'inni bartaraf qilish uchun Samarqand shahar favqulodda vaziyatlar 2-yong'in o'chirish qismi qutqaruv guruhi yetib kelgan. Yong'in natijasida motor qismi, salon qismi zarar yetkazilgan. Motor qismidagi elektrosimlar va salon qismi yong'indan zarar yetkazilgan. Yong'in sodir bo'lgan paytda avtomashinada haydovchining o'zi bo'lgan, fuqarolar bo'lmagan. Yong'in natijasida hech kimga hech qanday zarar yetkazilmagan. Matiz avtomashinani kunduz kuni ham elektr chiroqlarining yoqib yurganligi sababli bizlarning o'lkamizda issiq haroratlik bo'lganligi sababli u elektr simlar bardosh bermagan. Natijada qisqa tutashuv bo'lib yong'in sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, bu kabi avtotransportlarning yonib ketishi bilan bog'liq holat Samarqand viloyatida so'nggi 4 oy mobaynida 6-bor qayd etilgan.